Oy, hojatxonasi qayerda ekan? Tezlashishim kerak, futbol boshlanguncha ulgurishim kerak. O, Zidan kalbosh, qalaysan? Yaxshimisan, jigar? Bugun Real yutadi. Real deydimi? Paxtakorda o'yin emasmi hozir? Qizlar, ikkalang ham ro'molchangni yig'ishtir tez. Ronaldo, og'zingni yop, pashsha kirib ketadi. O'ynamayman, xafa bo'ldim. Bir qarich til kerakmi? Eshmatgul, mani nimaga tashlab ketding, jonim? Futbolda erkaklar qolganmi? Hammang tizzalab yotibsan. Qizlar bilan gaplashmay hech qaysing. Nargiz esimga tushib ketdi. Nargiza. Cho'qintoy. Ha, o'linglar. Ya Alloh, o'zing asra. Men uylanganman. Xotining nima gaplashib berudimi? Ronaldoni xotinini men ham sevganman, lekin na qilay, u Ronaldoni tanlab ketdi. Uni men ham sevganman. To'pimni beringlar, ey, futbol o'ynamaymiz, ketdim men. To'pingni berib tur, o'ynab bo'lib keyin beramiz, teshib qo'ymaymiz. Sudya tog'a, istoriyasiga like bosuvdim, menga поддержка qilib yuboring. Burningni oxirgi marta qachon tozalagansan? Sizni ham Redmi, Samsung, iPhone telefoningiz qotib, sekin ishlayaptimi? Yetmaganiga qizib ham ketyaptimi? Menda bu muammoga yechim bor. Videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, mana shu muammoni yechimini tekinga o'rgatib qo'yaman. Siz bo'lsa like bosib qo'ying. Birinchi navbatda qiladigan ishingiz, bu narsa barchasi o'xshashi uchun videoga hali ham like bosmabsiz. Tez mana shu joyda like tugmachasini bosib qo'ying. Telegramga kirib, xuddi shunaqa ilova Xuz bot deb yozasiz. Original botimizga kiring, to'g'ri yozilishi xuddi shunaqa, birinchi chiqqaniga kirasiz. Mana xuddi shu tarzda yoziladi. Ilova Xuz bot. Qolgan fakelarga kirib qolmang. Boshlash tugmachasiga bosasiz. Skripkani yonidagi mana shu to'rtburchakka bosasiz. Bu yoqdan eng tagiga tushirasiz, keyingi qatorga o'tasiz. Bu yoqda eng tagida sozlama degan joy bor. Xuddi shu joyga bosib, bemalol o'zingiz ishlatadigan modelni tanlaysiz. Mana misol uchun menda Redmi. Bu yoqda sizga kerak bo'ladigan videoni tashlab qo'yganman. Ya'ni telefon qotishini to'g'irlash, qizib ketganda nima qilish, tezroq ishlash uchun shuni ko'rib bemalol настройка qilib olsangiz bo'ladi. Hoziroq kirib tekinga telefoningizni to'g'irlab oling. Bu yerda 3 ta modelga bor: Redmi, iPhone, Samsung. Tez orada boshqa modellarni ham qo'shib qo'yaman. Undan tashqari ilova Xuz bot botimizda sizga kerak bo'ladigan har xil Aka, mani Real formasi nechi pul? 99 ming, aka. Mana, aka. Ming сдача siga nima beray? Qurt вообще. Farqi yo'q, aka. Xohlasangiz, Barsani formasi bor. Qurt bera qoling, aka, uni o'rniga. Atiga 4 minut qolyapti. Tarix yozilishiga. Давай, bolalar, давай! Shuncha yillar davomida kutib yurgan narsamiz hozir bo'lishi mumkin, bolalar. Реально. Ay tog'a, давай, давай. Voy, yo'q. Kal! Kal! Bo'ldi. Deportni kutibdi. O'tgansin, kunim yo'q.